Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, Milliy ta'lim telejurnalimizning navbatdagi soni yana efirda. Azizlar, kurayi zaminimizga shabadaning mayin epkinlari, qushlarning chug'ur-chug'riyu boychechaklari bilan bugun yurtimizga bahor tashrif buyurdi. Bu kunda kelinchak faslga hamohang xalqimizning sevimli farzandi, atoqli shoira Zulfiya xonim Isroilova tavallud topgan. Yoshlar orasidan o'zbek adabiyotiga ulkan hissa qo'shgan shoiraning minglab iste'dodli izdoshlari yetishib chiqmoqda. Telejurnalimizning dastlabki sahifasi shu haqida. Salqin saharlarda bodom gulida. Binafsha labida yerlarda bahor. Qushlarning parvozi, yillarning nozi baxmal vodiylarda, qirlarda bahor. Bugun bahorning ilk kuni. Qolaversa, atoqli shoiramiz Zulfiya xonim Isroilovaning tavallud kuni. Ayni chaqda mana shunday zamonaviy ijod maktablarida xalqimizning ardoqli farzandi Zulfiya xonimning iste'dodli izdoshlari ta'lim olmoqdalar. Hozir shu haqida hikoya qilamiz. Abdulla Qodiriy nomidagi ijod maktabi o'zbek tili va adabiyotini, badiiy ijod sirlarini chuqur o'rgatishga ixtisoslashgan bo'lib, 120 nafardan ziyod iste'dodli o'g'il-qizlar bilim olmoqdalar. Ilm va ijod maskanida ta'lim-tarbiya uchun hamma sharoit yaratilgan. Kutubxona adabiy asarlar, badiiy adabiyotlarga boy. Ma'naviyat zalida esa muntazam ma'rifiy tadbirlar, ijodiy kechalar o'tkaziladi. Toshkent shahar Abdulla Qodiriy nomidagi ijod maktabida o'quvchilar tomonidan Zulfiya xonim tavallud munosabati bilan badiiy kompozitsion dastur namoyish etilyapti. Hozir birgalikda tomosha qilamiz. Shunchaki Hamid Olimjon va Zulfiyaning yorqin xotirasiga. Bu sevgi shunchaki sevgi emas. Qalblarni larzaga keltirar, dunyolar ichra bir ajoyib muhabbat atalmış yer eser. Bu mihr shunchaki mihrmas. Onu ko'rgan inson qaldirar. Yo'q, yo'q. Bu shunchaki titroqmas. Ko'zlarda ko'z yoshi yaltirar. Bu umr shunchaki umrmas. Kam, lekin mazmunga to'liqdir. Yodimga tushadi bir hikmat. O'zin deb yashagan o'likdir. Tunni sevmay qo'ydim, bir sirni tuydim. Har tun uzib ketar umrimdan bir kun. Tomchi, toma, toma ko'l bo'lgandek lim olib ketish rost. Umrimni butun. Sevmay qo'ydim tunni, sevmayman tunni. Butun vujud bilan kunni kutaman. Nafis shaftorining guliday nurli, shaffof nafasiga yuzim tutaman. Oshufta dillarni aylagan charom, toza ko'ngillarga baxsh etib orom. Mana kulib kelding dildan ehtirom, yurtimga sen mehmon, marhabo bahor. Bahor kirib kelishi bilan yurtimizda Zulfiya xonim tavallud ayyomini nishonlaymiz ko'tarinki kayfiyatlarda. Mana bugun ham bizning maktabimizda Zulfiya xonim tavalludiga bag'ishlangan Zulfiya xonim vafo va sadoqat kuychisi nomli tadbir o'tkazildi. Ushbu tadbirdan o'quvchilarimiz o'ylaymanki o'zlariga juda ham katta ma'naviy ozuqa, shu bilan birga Zulfiya xonimning ruhlarini, Hamid Olimjonning ruhlarini shod etishdi. Maktabimizda mana bu ijod maktabi bo'lgani uchun o'quvchilarimiz Zulfiya xonim izdoshlari deb qaraymiz har bir qizlarimizga. She'riyat shaydolari, nazm navolari to'garaklarimiz bor. Bu to'garaklarda Zulfiya xonim, Hamid Olimjon ijodini o'quvchilarimiz yanada chuqur o'rganishadi. Uning she'rlarini badiiy tahlil qilish bilan birga ana o'sha she'rlarni ichiga kirib, ruhiyatiga, o'z ruhiyatiga singdirib, ifodali o'qishga harakat qilishadi. Zulfiya xonim izdoshlari bo'lgan qizlarimiz hozirgi kunda barcha tanlovlarda faol qatnashmoqda. Hattoki bir o'quvchimiz Zulfiya nomidagi davlat mukofotiga respublika bosqichigacha chiqib bordi. Zulfiya xonimni nafaqat uning tavallud ayyomida, balki har doim, har darsimizda eslaymiz. Zulfiya Isroilova deganda ko'z o'ngimizda o'zbek adabiyotining taniqli namoyondasi, jamoat arbobi, mehr, vafo timsoli va bahor kuychisi gavdalanadi.
Xalqimizning ardoqli shoirasi adabiyot gulshaniga 1930-yillarda kirib keldi. Uning ilk she'riy to'plami Hayot varaqlari deb nomlangandi. Taniqli shoir Hamid Olimjon bilan ijodiy hamkorlik uning umr yo'llariga tutashib ketdi. O'nlab poetik asarlari, dostonlari, she'rlari, tarjimalari xalqimizning bebaho xazinasiga aylandi. Davlatimizning yuksak mukofotlariga eng muhimi xalqimizning e'tirofiga sazovor bo'ldi. Zulfiya xonim mehr, vafo va sadoqat timsoli sifatida millat faxriga aylangan. Mamlakatimizda 1999-yilda Zulfiya nomidagi davlat mukofoti ta'sis etildi. Bu mukofot bilan ta'lim, fan, adabiyot, madaniyat, san'at, sport va jamoatchilik faoliyatida alohida yutuqlarga erishgan iqtidorli qizlar taqdirlanadilar. E'zozlar, ardoqlar uchun tashakkur. Asrsiz oftobim, men ziyosiman. Tonglaringiz kulsin dorilamon xur, baxtim shul O'zbekning Zulfiyasiman. Yuqoridagi satrlarning muallifi bo'lgan Zulfiya xonim Isroilova har bir ijodkor uchun, yosh ijodkorlar uchun, ayniqsa ayol va qizlarning bu ijod yo'lida haqiqiy yo'lboshchisi, mayog'i deyishimiz mumkin. Zulfiya xonim nafaqat ijod yo'lida, balki jamoatchilikda, ijtimoiy sohada, siyosiy sohada ham o'zining tashabbuskorligi bilan qizlarga o'rnak bo'la oladi. Shu tufayli ham bugun respublikamizda Zulfiya nomidagi davlat mukofoti tashkil qilingan. Aynan o'zim ham shu yil bu mukofotni olish uchun o'z nomzodimni jamoatchilik yo'nalishida topshirdim va respublika bosqichiga chiqdim. Umid qilamanki, aynan shu mukofot sohibasi bo'lib Zulfiyaga munosib izdosh bo'lishga harakat qilaman. Bu maskanda ta'lim olayotgan bolalar yangi O'zbekistonning kelajagi bunyodkorlaridir. Ular orasida o'zining ilk she'riy to'plamlari nashrdan chiqqan, o'z ijod yo'lini belgilagan iste'dodlar ko'pchilik. Biz maktabda nasr, nazm, tasviriy san'at bo'yicha shug'ullanib, o'z ustimizda ishlaymiz. Xususan men ham she'rlar yozaman. Hozir sizlarga o'sha qog'ozsiz, qalamsiz degan she'rimni o'qib bermoqchiman. Davosiz dardlarga aylanib qoldim. Shunchaki yashashga o'rgandim chog'i. Satrlar, she'rlarga ketdim qorishib, go'yoki qog'ozning bo'lib yamog'i. Soflik bog'lariga qadadim nihol, umrimni she'rlarga berganim chimmi? Dod solib yig'lagim kelyapti bugun, bugun shu bog'lar ham men uchun jimmi? Qo'llarim yozmoqdan bo'lgandi mahrum, qog'ozsiz, qalamsiz yashasin deya. O'z ijodimdan ey jonajon O'zbekiston she'rimni aytib bermoqchiman. Bog'lar ichra mangu bo'ston, ey jonajon O'zbekiston. Sening husn uchroying ham dunyolarga bo'ldi doston, senga hamroh oyu quyosh, qutlug' bugun muborak yosh. Qutlar sevgan farzandlaring har kun, har on egadi bosh. Seni bildi butun olam, kuylar hatto majnun tol ham. Zafarlaring ko'rgan inson quvonchidan ko'zlarinam. To'y tomosha bo'lsin har on, o'tsin zavqli shovqin suron. Bog'lar ichra guling bo'ston, ey jonajon O'zbekiston. Ijod maktabida yosh qalamkashlar, yosh jurnalistlar, qodiriy izdoshlari kabi to'garaklar, ifodali o'qish, notiqlik san'ati bo'yicha qo'shimcha darslar tashkil etilgan. Atoqli shoir yozuvchilar hayoti va ijodiga bag'ishlangan ma'rifiy tadbirlar doimo o'tkazib turiladi. Zulfiya xonim tavallud kuniga bag'ishlangan tadbir ana shulardan biri bo'lib, o'quvchilarni ijod gulshaniga olib kiruvchi muhim omil bo'lib xizmat qiladi. Salom mening aziz dugonalarim. Azizim, lobarim, chevarim qizlar, ey toza qalbimning oshnolari, kuylarim ilhomi, sevarim qizlar. Zulfiya xonimning betakror ijodi yillar o'tsa-da yana o'zining jilosini, sayqalini ko'rsataveradi. Chiroyli mushoiralar, sahna ko'rinishlari uning ijod namunalaridan parchalar ko'rsatib o'tildi. Bu o'quvchilarimizda juda katta taassurot uyg'otdi. Zulfiya xonimning ijodi bamisoli qaynar buloq. Qancha yillar o'tmasin, qancha o'qilmasin, yangi ma'no va yangicha mazmun kasb etadi va yoshlarni ijod gulshaniga chorlayveradi. Zero bugun bu yerda jam bo'lgan iste'dodlarning Zulfiya xonimga bag'ishlagan ashorlari buning yorqin isbotidir. Kutubxona ilm, ma'rifat va ziyoga yo'g'rilgan maskandir.
Bu yerda o'tkazilgan vaqt hech qachon zoyi ketmaydi. Mamlakatimizda kitobxonlik targ'ibotiga katta e'tibor berilayotgan bir paytda kutubxonalar fondi boyitilib, xizmatlar sifati tubdan yangilanmoqda. Xususan, Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston milliy kutubxonasi faoliyati misolida buni ko'rishimiz mumkin. Bu yorug' olam ilm nuri bilan yanada charog'ondir. Shu ma'noda biz kutubxonalarni nuri ziyod taraladigan maskan deb ta'riflasak, mubolag'a bo'lmaydi. Biz poytaxtimizdagi yirik ma'rifat o'choqlaridan biri Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston milliy kutubxonasidamiz. Bu yerda qanday jarayonlar ketayotganiga qiziqdik. Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston milliy kutubxonasida foydalanuvchilarga jahon andozalari darajasida xizmat ko'rsatish uchun keng imkoniyatlar yaratilgan. Jumladan 800 o'rinli 13 ta o'quv zaliga axborot kutubxona faoliyatini yuqori darajada olib borishga mo'ljallangan zamonaviy asbob-uskunalar va texnik vositalar o'rnatilgan. Wi-Fi tizimi yo'lga qo'yilgan. Bunday sharoitlar kitobxonlar tashrifi yildan yilga oshib borishiga imkon bermoqda. Hozirgi kunda mana shu kutubxonamizning fondida 7 million nusxadan ortiq turli xil fan sohalariga oid adabiyotlarimiz saqlanmoqda. Mana shu kutubxonamizda 20 dan ortiq xizmatlarimiz mavjud. Bu xizmatlarimiz bir-birini takrorlamaydigan va bir-birining ishini mantiqiy davom ettiradigan xizmatlarimiz hisoblanadi. Resurslarimiz xilma-xil, ya'ni fondimiz universal bo'lganligi sababli bu yerda dissertatsiyalar, avtoreferatlar, kartalar, notalar va boshqa turli xil fan sohalariga oid adabiyotlarimiz, o'zbek tilida, rus tilida, xorijiy tillardagi adabiyotlarimiz mana shu kitobxonlar uchun doim muntazir. Kutubxonamiz 14 yoshdan yuqori foydalanuvchilarga xizmat ko'rsatiladi. Bu yerda o'quv zallaridan foydalanish uchun barcha imkoniyatlar yetarli. Kitobga bu yerda resurslarimiz uyga berilmaydi, lekin shu yerning o'zida o'tirib foydalanish imkoniyati mavjud. 2022 yilda mana sohamiz bo'yicha Andijonda fan, ta'lim, madaniyat va biznesda internet va axborot kutubxona resurslar mavzuida xalqaro konferensiyani o'tkazish, undan keyin kuz oyida Infolib axborot kutubxona haftaligini o'tkazishdan iborat. Va bundan tashqari mana sohamiz bo'yicha turli xil seminarlar, konferensiyalar, treninglar, mahorat maktablari va boshqalarni o'tkazishni ham rejalashtirganmiz. Keyingi yillarda kutubxona faoliyati yanada takomillashtirilyapti. O'zbekiston, Adolat, Istiqbol, Jahon, Tafakkur o'quv zallarida tashkil qilingan ochiq fondlar foydalanuvchilarni o'ziga zarur bo'lgan kitoblarni bemalol izlashi va buyurtma berishi, shuningdek, fondning yangi manbalari bilan yaqindan tanishish imkonini beradi. Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston milliy kutubxonamizni mana 3-chi qavatida 5 ta zal joylashgan bo'lib, ularni tafakkur bosh o'quv zalimiz eng katta zal hisoblanadi. Bu zalimizda asosan aralash yoshdagi kitobxonlar tashrif buyurishadi hamda kompyuterlar bilan jihozlangan. Bundan tashqari istiqbol talaba va yoshlar zali. Bu zalimizda asosan yoshlar uchun bo'lsa ham, lekin bu yerda ham aralash yoshdagi kitobxonlar tashrif buyurishadi. Bu zalimizni asosiy jihatlaridan biri ochiq fondda juda ham ko'p kitoblarimiz joylashgan. Buni kitobxonlar uchun qulay tarafi o'zlari kitob tanlab, ko'rib, bilib olib o'qishlari mumkin. Bundan tashqari 3-chi qavatimizda media zali. Bu zalda asosan kompyuterlar bilan jihozlangan hamda kompyuter texnologiyalarga oid kitoblar ham mujassam. Bu yerda kitobxonlarimiz audio kitoblardan ham foydalanishlari mumkin. Shu kunlarda kutubxonada axborot kutubxona muassasalari, muzeylar fondlarida saqlanib kelinayotgan qadimgi yozma va noyob kitoblarni elektron formatga o'tkazish, elektron ma'lumotlar bazasini yaratish ishlari olib borilmoqda. O'z ilmiy faoliyatimni yozish uchun bu kutubxonadan foydalanib turaman. Ilmiy ish mavzuim o'zbek tilini chet til sifatida o'qitishda lug'at boyligini oshirishning nazariy va metodik asoslari. Bu ko'pincha man bilan nafaqat o'zbek dissertatsiyalarini va yozilgan adabiyotlarni, balki xorijiy davlat adabiyotlaridan ham
foydalanishimni talab qiladi va aynan shu maqsadimdan bu kutubxonadan 2 yildan buyon foydalanib kelaman. Bu kutubxonaning ayniqsa dissertatsiyalar zali o'ziga xos qulayliklarga ega va men xohlagan dissertatsiyamni qisqa vaqt ichida menga topib yetkazib berishadi. Bundan tashqari, bu kutubxonadagi yana menga eng yoqadigan bo'lim bu Amerika bo'limi hisoblanib, unda nafaqat o'zimizda mavjud bo'lgan ingliz adabiyotlarini, balki to'g'ridan-to'g'ri Amerikadan, Buyuk Britaniyadan olib kelingan original adabiyotlar bilan ham biz shug'ullanishimiz uchun imkoniyatlar mavjud. Va ko'pincha mana shu dissertatsiyalar zalida hamda Amerika bo'limida bo'sh vaqtimni o'tkazib, o'z ilmiy ishimni yozishda foydalanaman. Kutubxona milliy va xorijiy adabiyotlarning asosiy davlat xazinasi. Kutubxona shunoslik, kitobshunoslik sohasidagi ilmiy tadqiqot, metodik ishlarni olib boruvchi va muvofiqlashtiruvchi ilmiy markaz sifatida belgilangan. Uning fondlaridagi ilmiy jihatdan boy adabiyotlarni targ'ib qilish va foydalanuvchiga masofadan tezkor xizmat ko'rsatish maqsadida 7 texnik loyiha, jumladan interaktiv onlayn xizmati, nodir nashr va qo'lyozmalar ma'lumot bazasini yaratish, saqlash va aniq taqdim qilish jarayonini avtomatlashtirish, Milliy kutubxonaning yagona bazasi asosida kitob va jurnallarning statistik hisobotini avtomatlashtirish, dissertatsiya va ilmiy ishlarning yagona bazasi va boshqa dasturlar amalga oshirilmoqda. Natijada barcha foydalanuvchilar, xususan ilmiy tadqiqotchilar keng miqyosda izlanish imkoniga ega bo'lyaptilar. Ilmiy izlanishlaringiz davomida qanday adabiyotlardan foydalanyapsiz? O'zbekiston tarixi ixtisosligi bo'yicha Farg'ona viloyatida sog'liqni saqlash tizimi va undagi o'zgarishlar, ya'ni 19. asr oxiri 20. asr boshlarida O'zbekistonda, xususan Farg'ona vodiysida zamonaviy tibbiyotni kirib kelishi va uni rivojlanishi va mahalliy hokimiyatni unga bo'lgan munosabati, mahalliy xalq o'rtasida o'sha zamonaviy tibbiyot an'analarini tarqalishi bo'yicha ilmiy izlanishlar olib boryapmiz. Bu kutubxonadan biz ko'proq o'sha nodir adabiyotlar fondidan o'sha davrga oid bo'lgan gazeta jurnallardagi maqolalarni yoki o'sha nodir adabiyotlarda o'sha davrdagi tarixiy asarlardan foydalanamiz. Bu yerdagi adabiyotlarda hammasini elektronlashtirilganligi, zamonaviy texnologiyalardan foydalangan holatda o'sha o'ziga kerakli ma'lumotlarni, materiallarni olish imkoniyati juda ham qulaylashtirilgan. Ushbu kutubxona hozirda mamlakatimizdagi barcha axborot kutubxona muassasalari uchun muvofiqlashtiruvchi va uslubiy markaz vazifasini o'tamoqda. Kutubxona huzurida tashkil etilgan Respublika uslubiy kengashi kutubxonalar faoliyatini axborot kommunikatsiya texnologiyalari bilan ta'minlash, alohida kutubxonalar uchun namunali nizomlar, uslubiy qo'llanmalarni joriy etishga doir tavsiyalarni ishlab chiqish bilan shug'ullanmoqda. Kitob yaratishga intilish insoniyat taraqqiyotining dastlabki bosqichlaridan boshlangan. Ilk kutubxonalar esa taxminan eramizdan 2500 yillar avval paydo bo'lgan. Bugun esa mana shunday zamonaviy kutubxonalarda xohlagan kitobingizni o'qish imkoni bor. Shunday ekan, o'qing, izlaning va maqsadingiz sari dadil qadam tashlang. Yosh avlodning intellektual salohiyatini oshirish maqsadida aniq tabiiy va ijtimoiy fanlar bo'yicha ixtisoslashtirilgan maktablar faoliyati yanada izchillashtirilmoqda. Zero yurtboshimiz ta'kidlaganidek, maktab ta'limida poydevorni bugundan mustahkamlab qo'yish lozimdir. Bu yo'lda barcha e'tibor va resurslar safarbar etilayotgani bejiz emas. Navbatdagi sahifamizda poytaxtimizdagi aniq fanlarga ixtisoslashtirilgan maktab faoliyati va iqtidorli o'quvchilar haqida hikoya qilinadi. Biz poytaxtimizdagi Mirzo Ulug'bek nomli matematika, astronomiya, fizika va informatika fanlariga ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabidamiz. Bu yerda olib borilayotgan ta'lim-tarbiya jarayonlari bilan yaqindan tanishamiz. Yosh avlodning bilimga chanqoqligi ta'lim tizimida barcha yondashuvlarni tubdan qayta ko'rib chiqish, ularni mutlaqo takomillashtirishni talab qilmoqda. Shu bois maktablarning ham ichki ham tashqi qiyofasini yangilash, ta'lim sifatini mutlaqo yangi bosqichga olib chiqish bo'yicha katta islohotlar olib borilyapti. Ayniqsa aniq fanlarni rivojlantirish, chuqurlashtirilib o'qitish doimo diqqat markazida. Xususan, Mirzo Ulug'bek tumanidagi matematika, astronomiya, fizika, informatika fanlariga ixtisoslashtirilgan davlat
ta'lim maktabi ko'p yillik ilmiy bazaga ega bo'lib, o'quvchilarning mazkur fanlar bo'yicha yutuqlari yildan yilga mustahkamlanib boryapti. Maktabimizda 97 nafardan ortiq oliy ma'lumotli o'qituvchilarimiz fanlardan dars berib kelmoqdalar. Mana shu fanlarimizni o'quvchilarga yanada to'laqonli singdirish maqsadida ular o'z fanlarida innovatsion usullardan foydalangan holda ta'lim berib kelmoqdalar. O'quvchilarimizni bilimlarini yanada rivojlantirish, shuningdek ularni mana shu fanlarga bo'lgan qiziqishlarini orttirish maqsadida davlatimiz tomonidan qator maktabimizda sharoitlar ham yaratilgan. Bu sharoitlardan biologiya, kimyo, fizika, informatika, matematika fanlaridan maxsus xonalarni joriy etilishi ularni yanada fanga bo'lgan qiziqishlarini orttirishga ham sabab bo'ladi. Hozirgi kunda ingliz tili juda ham muhim deb hisoblayman. Universitetlarda ham barchamiz bu til bo'yicha imtihonlar topshiramiz. Hozirgi kunda men ham bu tilni o'rganaman. IELTS topshirishga yaxshi darajada bo'lgan baho olishga harakat qilaman. Bugungi mavzumiz ingliz tilida formal va informal degan mavzu bo'ldi. Today our lesson was about formal and informal letter. Formal letter, we understood formal letter is for applied job or somewhere where you want to work. O'quvchi uchun matematika, astronomiya, fizika fanlarini o'zlashtirish murakkabdek tuyuladi. Biroq ixtisoslashtirilgan maktabning iqtidorli o'quvchilari bu fanlarni ustozlari ko'magida bemalol o'zlashtiribgina qolmay, xalqaro fan olimpiadalarida salmoqli muvaffaqiyatlarga erishib kelyaptilar. O'quvchi yoshlarga ta'lim berishda yuksak mahorat, bilim talab etiladi. Men o'z ustimda doimo izlanaman. Dars berish usulimning asosiy maqsadi fizika fanini o'qitishda yangi pedtexnologiya va innovatsion usullarni keng joriy etishdir. Dars jarayonida esa sifatli tarqatma materiallardan foydalanaman. O'quvchilar bilan darsdan tashqari qiziqarli sayohatlarga borib turamiz. Bu esa o'z o'rnida o'quvchilar ko'nikmalarini shakllantirishga yordam beradi. Quvonarli jihati, 10-sinf o'quvchilarimdan 2 nafari tuman va shahar fan olimpiadalarida qatnashib, faxrli 1-2 o'rinlarni qo'lga kiritdilar. O'tgan yilda ixtisoslashtirilgan maktabni tamomlagan bitiruvchilarning 77%dan ortig'i yurtimiz va xorijiy davlatlar oliy o'quv yurtlariga kirdilar. Ta'lim o'zbek va rus tillarida olib borilib, zamonaviy bilimlarni puxta egallash uchun kimyo, biologiya, fizika, matematika, informatika kabi maxsus fan xonalari, amaliyot o'tkazish uchun o'quv laboratoriyalari mavjud. O'quvchilarimizni fanlarga bo'lgan qiziqishlarini yana bir misolda ham ko'rib o'tishimiz mumkin. Bulardan biri, masalan, oldingi o'quv yilida 188 nafar 11-sinf bitiruvchilari maktabni tugatgan bo'lsa, ana o'shalardan 146 nafari oliy ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilindilar. Bu ko'rsatkich ham albatta mana shu o'qituvchilarimizni farzandlarimizni kelajagiga, ularni ta'lim olishiga tarbiyalarda qo'ygan katta hissalarini ulushi deb bilaman. Bu esa o'qituvchilarimizni o'quvchilar bilan bir yakka tartibda ishlashlari yoki bo'lmasam mana shu yangi texnologiya asosida darslarni o'tishini natijasi deb bilamiz. O'qituvchilarimiz bilan bir qatorda o'quvchilarimiz ham o'zlariga katta bir mas'uliyatni olganlar. Chunki yana bir oz vaqtlardan keyin mana shu dargohni tugatib, oliy ta'lim muassasalariga kirishga harakatda bo'ladilar. Buni esa ular allaqachon boshlab yuborganlar. Fanlar doirasida o'qituvchilarimiz tomonidan berilgan test materiallardan ham foydalanib, hozirgi kunda maktabimizda o'sha yaxshi natijalarni olib kelmoqdalar. Umid qilamizki, bu yilgi ko'rsatkichimiz oldingisiga nisbatan yuqori bo'ladi. Informatika fani o'quvchilarni mantiqiy fikrlashga, intellektual salohiyatini oshirishga xizmat qiladi. Mazkur fan bo'yicha ham o'quv xonalari zamonaviy texnologiyalar, multimedialar jihozlari ta'minlangan. Fizika matematika fani ham chuqur o'qitiladi. Natijada o'quvchilarning aniq fanlarga qiziqishi ortyapti. Amaliy mashg'ulotlarda esa o'quvchilar beton dasturi bo'yicha ishlashni o'rganyaptilar. Biz 9-sinfdan dasturlash ana o'rganmoqdamiz. Dastur tuzishni piton tilida o'rganmoqdamiz.
bizga Lazzat Rahmatullayevna o'qituvchimiz bizga keng har xil so'zlarda o'rgatib kelmoqda. Chunki menga piton tilida dars o'tish juda ham yoqadi. Chunki men kelajagimga IT sohani tanladim. Dasturchi bo'lish uchun piton tilidan tashqari ham har xil tillarni bilish kerak. Shu kabi HTML, PHP, C++ va CSS misol uchun ularni o'rganib kelmoqdaman. Mana matematika fanlarning ichida murakkabligi bilan ajralib turadi. O'quvchilarni bu fanga qiziqtirish o'qituvchining kasbiy mahoratiga bog'liq. Shundan foydalangan holda men o'zimni ko'p yillik tajribamga tayanib, iloji boricha hamma darslarni zamonaviy uslubda, yangi kompyuter texnologiyalarini darslarga jalb qilgan holatda va turli xil darsning uslublaridan foydalanishga harakat qilib, o'quvchilarni, demak, darsga qiziqtirishga erishaman. O'tgan 2021-yilda mana 9-sinf bitiruvchi sinfning sinf rahbari bo'lganligim uchun bizni texnika universiteti qoshidagi akademik litseyga o'quvchilarimizni olimpiada o'tkazish uchun taklif qilishdi va bunda 4 ta o'quvchim ishtirok etib shu akademik litseyga qabul qilindi. Ona tili bu millatning ruhidir. Maktabda o'zbek tili fanini qiziqarli o'tiladi. O'quvchilarning bilim va ko'nikmalarini darsdan keyingi mashg'ulotlarda mustahkamlashga, o'z navbatida xorijiy tillarni o'rganishga e'tibor beriladi. O'quvchilar orasida xalqaro sertifikatlarni qo'lga kiritganlar ham bor. Dars jarayonida o'quvchilarimga o'zimizning milliy qadriyatlarimizni e'zozlashga millatimizning buyuk siymolarini, xotiralarini e'zozlab, ularning meroslarini o'rganishga o'rgataman. Darslardan tashqari til dil kaliti to'garagini olib boraman. Bu to'garakda biz krossvordlar yechamiz. O'quvchilarimning kitobga qiziqishi juda ham katta. Dars jarayonida bizga Abdulla Qodiriy, Cho'lpon, Abdulla Oripov, Alisher Navoiy, Bobur hayotlarini chuqur o'rgansak, o'quvchilarimiz ularning asarlarini ham chuqur o'rganishadi. O'quvchilarimning kitob o'qishi, to'garaklarda qatnashishi davlat tilimizni chuqur va mukammal o'rganishga yordam beradi. Ishtiyoq bilan bilim olayotgan bu o'quvchilar orasidan kelajakda ilm-fan cho'qqilarini zabt etadigan va mamlakat taraqqiyotida munosib o'rin egallaydigan yoshlar yetishib chiqadilar. Ixtisoslashtirilgan maktab pedagogik jamoasining o'z oldiga qo'ygan maqsadi ana shundaydir. Haqiqatan ham ta'lim sifatini oshirish bugungi kunning eng dolzarb vazifasidir. Bu borada qilinayotgan ushbu ta'lim dargohidagi amaliy ishlar yoshlar kelajagida muhim o'rin tutadi. Yuqori malakaga ega pedagoglarni qo'llab-quvvatlash, tajribalarini ommalashtirish orqali ta'lim sifati yaxshilanadi. Shu maqsadda barcha o'quv muassasalarida o'z mahorat maktabiga ega ustoz-murabbiylar va yosh kadrlar ishtirokida o'quv seminarlar o'tkazilyapti. Yunusobod tuman xalq ta'lim bo'limi tasarrufidagi umumta'lim maktablarida maxsus jadvalga ko'ra bo'lib o'tayotgan bunday tadbirlar yangicha tamoyillar asosida tashkil etilmoqda. Tajriba, taklif va samara. Bu xalq ta'limini rivojlantirishdagi eng muhim tamoyillardan biridir. Yunusobod tumani xalq ta'limi bo'limi tomonidan ana shu yo'nalishda bir qator reja tadbirlar o'tkazilyapti. Xususan, 240-chi maktabda o'tkazilgan seminar trening misolida buning galdagi isbotini ko'rishimiz mumkin. Shiddat bilan rivojlanayotgan bugungi davr mamlakat hayotiga butunlay yangi davrni olib kirmoqda. Yurtimiz kelajagi, barcha sohalar va zamonaviy loyihalar muvaffaqiyati bilimli insonlarga bog'liq. Shu bois, oxirgi 4 yilda ta'lim sifatini yaxshilash, o'qituvchilar mavqeini yuksaltirish bo'yicha ko'p ishlar qilindi. O'zbekistonning 2022-2026 yillarga mo'ljallangan taraqqiyot strategiyasida 4-chi ustuvor yo'nalish aynan ta'lim sohasini, inson kapitalini rivojlantirishga qaratildi. Bu borada ustoz-murabbiylar zimmasiga ham katta vazifalar yuklandi. Poytaxtimizning Yunusobod tumanidagi 240-chi umumta'lim maktabida o'tkazilgan o'quv amaliy seminarda bu haqida alohida aytib o'tildi. Uning mavzusi xalq ta'limi tizimida maktab ta'limini rivojlantirishga qaratilgan ishlarni tashkil etish bo'yicha ona tili va adabiyot, rus sinflarida o'zbek tili fanini sifat jihatidan yuksaltirish, o'qituvchilarga metodik yordam berishdan iborat bo'ldi. Bugungi o'quv seminarimizda men darsni faollashtiruvchi vositalar haqida
o'quv seminarini olib bordim. Unda asosan o'quvchilarni darsga qiziqtirish, ularni baholash, xorij tajribalari bilan tanishtirish darslarini o'tdik. Bunda o'qituvchilar ham o'zlarining qiziqtirgan savollarini berishdi. Savollar jarayonida aniq bo'ldiki, rus tilidagi o'quvchilar uchun fanni o'zlashtirishda bir qancha muammolar va yutuqlar mavjud. Shu seminar o'quv sifatiga qanday ta'sir o'tkazadi? Bu seminarlarni tashkil qilish o'qituvchilar uchun juda ham muhim hisoblanadi. Sababi bir o'qituvchidan ko'ra butun jamoadan chiqqan fikrlar hamda muammolarni bartaraf etish tez yechimiga ega bo'ladi. Ayniqsa hozir yurtimizda tashkil etilayotgan uzluksiz kasbiy rivojlantirish ham o'qituvchilarni malakasini oshirish, davlat ta'lim standartlarini o'zlashtirish uchun hamda o'quvchilarning bilim saviyasini ko'tarishga xizmat qilmoqda. Hozirgacha amalda qo'llanilgan ta'lim standartlari, o'quv dasturlari faqat nazariy bilim berishga yo'naltirilgan bo'lib, bolalarni mantiqiy fikrlashga, amaliyotga, hayotga o'rgatmasligi xususida fikrlar bildirildi. Bu borada o'z mahorat maktabiga ega o'qituvchilarning tajribalari zamonaviy uslublar bilan uyg'unlashtirilishi maqsadga muvofiqdir. Men bugungi seminarga shu o'zbek tili darslarida badiiy adabiyotlarni o'tishda, o'sha matnlarni tushunib, o'qib o'rganishda metodik qo'llanmalar, metodik tavsiyalar mavzusini o'tib berishga harakat qildim va o'zimni hayotimdan o'sha dars berish jarayonida o'zim qo'llagan usullar bilan ham o'rtoqlashdim. Sababi bugungi kunda o'sha har bir til fan albatta chuqur o'rganilish kerak. O'zbek tiliga bugungi milliyligimizga bo'lgan urg'u butunlay boshqacha bo'lish kerak. Mana masalan o'quvchilar bilan men har dars boshlaganimda adabiyotning qanchalar kuchli ekanligini, adabiyotni har bir jabhada kerak ekanligini, insonni ijobiy axloqiy tomondan tarbiyalashi kerakligini o'quvchilar o'zlarida his qiladilar deb o'ylayman. 2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasida ta'lim sifatini va samaradorligini oshirish masalasi qo'yilgan. Shu asosda bizning tumanimizda ham yaxshi ishlar yo'lga qo'yildi. Har seshanba kuni seminar mashg'ulotlari o'tkaziladi. Bu yosh mutaxassis o'qituvchilarimiz uchun juda ham katta ko'mak bo'ladi. Chunki shu vaqtgacha bizlar bitta an'anaviy dars sohasida o'rganib qolgan edik. Hozir innovatsion g'oyalar asosida tashkil etilgan darslarni ko'rib boryapmiz. Shu mavzular asosida ochiq darslar tashkil qilinyapti. Bugungi seminar mashg'ulotimiz ham shularning biri deb ayta olaman. Masalan, har bir o'qituvchi bu yerda faqatgina yosh mutaxassislar emas, balki oliy toifali, birinchi toifali malakali ustozlarimiz ham nimandir olib ketishadi. Bu yerda yangi metodlarni ko'rdik, ya'ni bolalarni baholash mezoni hozirgi davr talabiga asoslangan holda juda ham katta yangiliklarni o'rganib oldik. Bu endi bizlarning ish jarayonimizda juda qo'l keladi. Tadbirda Yunusobod tumanidagi 42 ta umumta'lim maktabining uslubiy ko'makka muhtoj yosh o'qituvchilari ishtirok etdilar. Mahoratli o'qituvchilardan iborat mobil metodik guruhlar tashkil etilishi, ular ta'lim sifati past bo'lgan maktablarga borib, pedagoglarga yangicha o'qitish uslublarini o'rgatish bo'yicha boshlangan amaliy ishlar yosh kadrlarning kasbiy malakasini oshirishga xizmat qiladi. Tayanch o'quv seminarlarda bizda yosh mutaxassislarni mahoratimiz, tajribamiz oshishi uchun tajribali ustozlar tomonidan mahorat darslari olib boriladi. Bugungi olib borilgan Pulkar Darmanovaning darsidan men o'zim uchun juda ham kerakli, qimmatli ma'lumotlar oldim. Bitta darsni o'zida tinglab tushunish, o'qib tushunish, gapirish hamda harakatli o'yinlar jismoniy tomondan ham yondashib, darsni qiziqarli, zeriktirmasdan va mazmunli o'tish haqida ma'lumotlar berib o'tdilar. Bu ta'lim sifatiga, o'qituvchining mahoratini oshishiga juda katta xizmat qiladi. Men ham oldin ham an'anaviy ham yangicha metodikalardan foydalanardim, lekin bular bugungi seminardan o'zim uchun yangicha dars o'tish metodikasini kashf qildim. O'quv amaliy seminarda darsni faollashtiruvchi vositalar, adabiyot darslarida qo'llaniladigan samarali metod va usullar, o'quvchilarni badiiy asarlarga qiziqishini oshirish, bilim olishda diqqatini jamlash mavzularida ma'ruzalar tinglandi. Davra suhbati, ochiq muloqot va amaliy mashg'ulot tarzida o'tgan seminar yangiliklarga boy bo'ldi. Ta'limning ilg'or pedagogik texnologiyalari bo'yicha o'qituvchilarga uslubiy yordam va tavsiyalar berildi. Yosh avlodning intellektual salohiyatini rivojlantirishda har bir fanning o'z o'rni bor. Bugun o'tkazilgan o'quv seminar treninglar orqali pedagoglar ona tili va adabiyot fanini o'qitishning yangicha zamonaviy uslublarini o'rgandilar. Galdagi vazifa ularni amaliyotga joriy etishdir. Biz bu yo'lda ustozlarga muvaffaqiyatlar tilaymiz.
Hayotda inson katta muvaffaqiyatlarga erishish uchun albatta qanday yoshda va qaysi kasb egasi bo'lishdan qat'iy nazar, kitob mutolaa qilmog'i foydalidir. Zero kitob kishini ma'rifatga yo'llovchi, tafakkur doirasini kengaytiruvchi vosita. Demak, har kim astoydil xohlasa, o'zi uchun mo'jaz kutubxona yarata oladi. Kitob javoni sahifamizning bu galgi mehmoni ham mutolaa shaydolaridan biridir. Bolaligimda ota-onam ko'p kitob o'qib berishardi. Ayniqsa ertak kitoblarini juda ham yaxshi ko'rardim. Bog'chaga borganimda ham bog'cha bolalarimiz uxlashimizdan oldin har doim ertak kitoblarini o'qib berishardi. Shu bilan birgalikda teatrlar qo'yilardi. Teatrlar qo'yilishidan oldin alohida ta'kidlab o'tilardiki, bu teatr aynan mana shu kitob asosida qo'yilyapti deb. O'sha vaziyatdan boshlab menda qiziqish boshlanardi. Demak, mana shu kitob asosida teatr sahnalashtirilgan. Deb undan tashqari kinofilmlar, yana shunga o'xshagan ko'plab ijodiy media mahsulotlar ham aynan kitob asosida qilinganligini bilib, kitobga qiziqqa boshladim. Hali harf tanimasdim u paytlari. Keyinchalik harf tanishni boshlaganimdan boshlab o'zimga kitob sotib oldim. Dastlabki kitobim Onamning ertaklari deb nomlanardi. O'z pulimga sotib olgan kitobim. Ota-onam maktabga borishim uchun, tushlik qilishim uchun yoki bo'lmasam nimadir olaman deb ota-onamdan olgan pullarimni kitob uchun yig'ib, aynan mana shu kitobni xarid qilganman. O'zbek xalqi ertaklarida asosan ota-onaga hurmat, mehribonlik, rahim-shafqat tuyg'ulari aks etgan bo'ladi. Bundan har bir inson tarbiyasi uchun muhim ahamiyatga ega deb o'ylayman bunday ertaklar. Boshida maktabga borganimda bilmagandim, maktabimiz kutubxonasi borligini, unga a'zo bo'lish kerakligini va u yerda har xil kitoblar o'qish mumkinligini. Keyinchalik bilib oldim va kutubxonaga a'zo bo'lib, o'zim qiziqqan kitoblarni o'sha kutubxonamizdan o'qiy boshladim. O'qigan kitoblarim ichida shaxsan menga eng yoqadigani Pirimqul Qodirovning Avlodlar davoni asari. Bu asar tarixiy roman hisoblanadi. Aynan mana shu asarda nima o'ziga jalb qilganini bilmayman, lekin shu kitobni o'qisam yana o'qigim kelaveradi. Bir boshlasam, ko'pchilik ko'rganda juda katta kitob, o'qishim qiyin bo'ladi bu kitobni deb o'ylaydi, lekin o'qishni boshlaganimda tezroq o'qib tugatsam nima bo'lar ekan bu kitobda, oxirida nima bo'lar ekan, yana qanaqa voqealar bo'lar ekan deb qiziqish boshlandi. Abdulla Qodiriyning O'tgan kunlar, Cho'lponning kecha va kunduz, G'afur G'ulomning Shumbola, Cho'lponning kecha va kunduz asarlarini o'qiganman. Shu bilan birgalikda O'tkir Hoshimov asarlari, Pirimqul Qodirovning Yulduzli tunlar, Avlodlar davoni kabi kitoblari menda o'zgacha taassurot uyg'otgan. Bundan tashqari ilmiy asarlar ham o'qiyman, asosan o'zim sohamga oid. Jahon adabiyotidan Rashid Nurgultegining Choli qushi, George Orwellning 1984, shu bilan birgalikda Xolid Husayniyning Shamol ortidan yugurib asarlari menda o'zgacha taassurot uyg'otgan. Oxirgi o'qigan kitobim aynan Shamol ortidan yugurib bo'lib, bu kitobni o'qiyotganimda o'zimda o'zgacha tuyg'ularni his qildim. Aynan mana shu kitob vijdon azobida qiynalayotgan bola to'g'risida. Tavsiya qilardimki, har bir kitobxon mana shu kitobni o'qisa, o'ziga juda ko'p narsa olgan bo'lardi. Paulo Coelhoning Alkimiyogar asari, inson o'z maqsad qo'ydimi, u maqsadga erishish uchun butun koinot unga yordam berish to'g'risida yozilgan bo'lib, bu asar motivatsion ruhda yozilgan. Bundan tashqari sevimli adibimiz Chingiz Aytmatovning Oq kema, Jamila, Asrga tatogulik kun asarlarini ham sevib mutolaa qilganman. Chingiz Aytmatovning Oq kema asarini o'qimagan inson bo'lmasa kerak. Bu asar bolalikning beg'ubor onlari to'g'risida yozilgan bo'lib, masalan,
Bu kitobda asarning bosh qahramonining qay darajada beg'uborligi, uni atrofidagi insonlarning unga ko'rsatayotgan muomalasi, unga ko'rsatayotgan yovuzliklariga ham qaramasdan u o'zida beg'uborlikni saqlab qolib, o'z orzulari tomon intilishi aks etgan. Shu bilan birgalikda asarda hikoya ham keltirilgan, ularning milliy qadriyatlarini ifodalovchi. Asardagi ramziy timsollarga kelsak, bu asarda juda ko'p ramziy timsollar berilgan. Masalan, oq kema asarning nomiga ham keladigan bo'lsak, oq rang bu poklik ramzi hisoblanadi. Kema esa mana shu beg'ubor bolani o'z maqsadlari tomon, o'z orzulari tomon eltadigan bir vosita hisoblanadi. Umumiy qilib aytadigan bo'lsak, asar har bir insonda o'zgacha taassurot uyg'otadi. Har bir insonni bolaligini eslatadi qaysidir ma'noda. Jahon adabiyotini o'qish insoniy dunyoqarashini kengaytiradi, so'z boyligini oshiradi. Kitob jonini har bir insonni kitobga bo'lgan muhabbatini uyg'otadi. Shaxsan bizning uyimizda ham kitob jonini bo'lar edi. Ayniqsa o'zimizning uyimizda ham bor edi. Buvimlarnikiga borganimizda u yerda katta kitob jonini bor edi. Avvalgi chop etilgan kitoblar menda o'zgacha qiziqish uyg'otardi. Har doim chiqib o'sha kitoblarni o'qishga harakat qilardik. U paytda juda kichkina bo'lganmiz. Hali kitoblarga tushunmagan bo'lsak ham shuni olib, opalarim bilan, singillarim bilan talashardik. Bu kitob menga, bu kitobni men o'qiyman deb bir-birimiz bilan talashib qolgan paytlarimiz ham bo'lgan. Keyinchalik albatta o'qigan kitoblarimizni bir-birimizga aytib berardik. Qiziqish uyg'onib, yana boshqa kitoblarni ham o'qib chiqardik. Bizning oilaviy kitob javonimizda o'zbek va jahon adabiyoti durdonalari joylashgan bo'lib, bu kitoblardan butun oilamiz bilan foydalanamiz. Ayniqsa kichkina ukalarim hali kichkina bo'lganligi uchun ular hali kitob o'qiy olishmaydi. Ularga ham kitobga bo'lgan qiziqishini uyg'otish uchun kitoblar o'qib berib turaman. Kitob javonimizda 100 dan oshiq kitoblar bor. Albatta har bir oilaga kitob bu inson ma'naviyatini o'stirish uchun, uning dunyoqarashini o'stirish uchun, hayotga biror bir maqsad bilan boqish uchun kerak bo'ladi. Kitob javonini shunchaki bezak uchun qo'yish mutlaqo noto'g'ri. Hozirgi kunda talabaman va talabalar turar joyida yashayapman. Talabalar turar joyida maxsus kutubxona tashkil qilingan. U yerda har xil turdagi kitoblarni topishimiz mumkin. Agarda birorta kitob bo'lmasa, do'konlarimizdan, do'stlarimizdan so'rab almashib o'qiymiz asosan kitoblarni. To'g'risini aytadigan bo'lsam, kitoblar borasida qizg'inchiqman desam ham bo'ladi. O'qishga berib turaman, lekin u kitobga nimadir bo'lishidan qo'rqib biroz qizg'inaman, lekin baribir beraman. Shaxsan o'zim kitob mutolaa qilayotganimda, masalan, biror bir betiga kelsam, o'sha joyini qayirib yopib qo'yishadi, belgi qo'yish uchun. Aynan o'sha kitob qayrilmasligi uchun yoki bo'lmasam boshqa bir belgi qo'yib ketaman, aynan mana shu betiga. Muvaffaqiyatlarimda albatta kitobning o'rni asosiy rollarni egallaydi. Chunki aynan kitob orqali juda ko'p narsalarga erishdim. Masalan, o'qishga kirishni olaylik. O'qishga kirish uchun juda ko'p kitoblar o'qidim. Aynan mana shu kitob o'qishim sababli talabalikka tavsiya etildim. Undan tashqari, shaxsiy hayotimda ham, ish faoliyatimda ham kitob o'qiganligim menga juda ko'p qo'l keladi. Mutolaa zavqi bu o'zgacha tuyg'u. Aynan mutolaa qilayotgan paytimizda kitob asarda bo'layotgan voqealar ko'z o'ngimizda gavdalana boshlaydi. Bu paytda kitobdan uzoqlashgingiz kelmaydi. Hattoki vaqt o'tib ketganini ham bilmay qolasiz. Aynan mana shu paytlarda mutolaa zavqi paydo bo'ladi. Mutolaa jarayonida aynan o'sha asar qahramoni o'rniga tushib qolgandek bo'laman. Unda bo'layotgan voqealar xuddi shaxsiy hayotimda bo'layotgandek bo'ladi. Aynan agar u nimadirdan xursand bo'lsa, men ham xursand bo'laman. Agar xafa bo'lsa, nimadirdan chuqur o'yga tolsa, men ham o'ylayman, buni yechimi qanday bo'lishi mumkin ekan, yoki bo'lmasam endi nima qilish mumkin ekan deb yo'llar izlay boshlayman. Bu asarda yozilgan bo'lsa ham nima bo'lishi, lekin o'zimcha fikr yuritib, aynan mana shu narsalarni natijasi nima bo'lishi haqida o'ylay boshlayman. Keyingi voqealarga qiziqish ham paydo bo'ladi shu jarayonlarda. Har bir inson albatta zavqlanib, o'zi sevgan kitobni o'qishi kerak. Agar majburlab kitob o'qisangiz,
kitobni varog'i o'tib ketaveradi, ammo nima yozilganligini bilmaysiz. Shunchaki ko'zingiz tushadi harflarga. Albatta, bularni hammasini o'qiysiz, lekin tushunmaysiz hech narsaga. Agar kitobni sevib o'qisangiz, albatta, kitobda berilgan bor ma'lumotlarni olib, bundan zavq olasiz. Har bir inson o'zini dunyoqarashidan kelib chiqib kitob o'qiydi. Masalan, kimdir badiiy kitoblar o'qisa, kimdir ilmiy kitoblar o'qiydi. Yana kimdir didaktik asarlar o'qishi mumkin. Bu insonning o'z ruhiyatidan kelib, insonlar kitob tanlaydi. Albatta, kitob tanlaganda ham o'zi uchun foydali, o'zi uchun kerakli bo'lgan kitoblarni tanlab o'qish joiz. Kitob har bir inson hayotida beminnat do'st hisoblanadi. Shaxsan men har qanaqa vaziyatga tushib qolganimda, masalan, tushkun kayfiyatga tushganimda ham kitob o'qiyman. Masalan, kimdir menga "Sen nimadirga erisha olmaysan, bunaqa qilganing noto'g'ri" deb mana mehnatimga ishonishmasa, aynan o'sha payt kitob o'qiyman. Bu menga nimadir o'rgatadi deb, aynan mana shu vaziyatdan chiqishimga yordam beradi deb o'ylayman. Stendhal aytganidek, kitob bu mening hayotimda eng muhim hodisa. Kitob bizdan ortiqcha narsa talab qilmaydi. Shunchaki unga biroz e'tibor va biroz vaqt sarflasak, o'zimiz uchun juda katta foyda olamiz. Har qaysi davrlarda ham jamiyat taraqqiyoti milliy ta'lim tizimining rivojlanganligi bilan belgilangan. Zamonaviy bilimlarni puxta egallagan, dunyo sahnida raqobatbardosh kadrlar mamlakat nufuzini mustahkamlaydi. Shunday ekan, ta'lim sohasidagi islohotlar izchilligini ta'minlashga barcha birdek mas'ul bo'lish maqsadga muvofiqdir. Mana aziz teletomoshabinlar, Milliy ta'lim telejurnalimizning ushbu soni ham nihoyasiga yetdi. Ko'rsatuvimiz bo'yicha fikr-mulohazalaringizni kutib qolamiz. Xayr, salomat bo'ling.